Namaz okuyuz mu? Okuyma, 5 vardamız okuyma. Kudadan korkasın mı? Korkama, kudada korkmadı odan bırakamı, korkama kudada. Ne yönde korksanız? Bunaqa yolg'on gapirib, birovlarni polini ochib o'tiribsiz. Endi siz 100% yolg'on gapirdingiz. Nimaga yolg'on gapirdim? Hozir agar isbotlab bersam, umuman shu polunchiligingizni tashlaysizmi? Bo'pti, men qarang, men mashinamni tikaman. Bitta mashinamni men hujjatini shuna sizning nomingizga o'tkazib beraman. Qarang, yolg'on gapirdingiz siz hozir. Ko'zingiz yaxshi ko'rmas ekan-a? O'zimni yaxshi ko'radim, ko'rmadim, sani shu nima? Shu ko'zingiz yaxshi ko'rmasligi mana shu odamlarni qarg'ishini olib, xudoni g'azabiga uchraganingizda. Bunaqa manga bo'layotgani, sanga bo'lmaydi. Sani ishing bo'lmasin. Shundaymi? Bu yo'qol chiqib ket xonamdan. Boy yo'qol. Hech qayerga chiqib ketmas. Tashlaysiz shu. Ol rasmingni, yo'qot rasmingni. Otma bu rasmni. Ma'qin bor. Ma'qin. Men mana shu folbinlarga ishonadigan har bitta insonga mana shu videomda tashlab berishlaringizni so'rab qolaman. Umrlaringda eshitgansizlarmi? Folbin namozxon, ibodatli, ya'ni Allohdan qo'rqadigan folbindi. O'zbekistonga trendga chiqqan folbin firibgarlarga qatnovlar hali ham davom etmoqda. Endi do'stlar, hozirda sizlarga bitta ajoyib bir video qo'yib bermoqchiman. Diqqat bilan oxirigacha ko'rasizlar. Rahmat. Xudoga shukr. Bir ish bilan keluvdi-da. Zoroda joydan qidirib keluvdi. Sizni maqtashuvdi. Shu rasmni ko'ring-chi. Rasmdagi uka xonimiz bo'ladi, mani o'zimni ukam bo'ladi. Ha. 1.5 yil oldin uydan chiqib ketdi. Ha. Aynan o'sha chiqib ketgan kuni 6000 dollar pulim uydan yo'qolganda. Ha. O'shandan boz na puldan daray bor, na ukamdan. Militsiyaga yozdi, u yoq bu yoq qidirildi, topib bo'lmadi, na telefon qilmadi. O'shanga sizni maqtashuvdi. Bir kelib ko'raylik-chi deb. Zora shu ukamiz topilib qolsa bir ko'ring-chi. Bu ukam hozir ko'rinmayapti manga. O'rtada parda tushyapti. Ko'rinmayapti manga, o'g'lim. Bir yaxshilab qarang-chi, o'z anaqa puldan xavotir olmang. Tashqarida mashinam bor. Agar shu ukam topilsa, shu mashinamni sizga podarka qilaman, sizga sovg'a qilaman. Ukam qaytib kelsa bo'ldi. Haligi 6000 yo'qolgan pul ham kerak emas bizga. Ukam qaytib, ukam tirikmi o'likmi shuni bilsa bo'ldi. Mana harakat qilaman, harakat. Ukani o'tdi, nima? Shukrullo. 1.5 yil bo'pti ketganiga. 1.5 yil bo'ldi. Ukam bayda emas, O'zbekistonda emas ukam. Ukam chet elga ketib olgan. Chetilla ko'rinyapti, Rossiyaga ketib boribdi ukam. Ukam uylangan ekan-a? Yo'q, ukam ma'lum uylanmaganman, ukam hali qayerda. Ukam oldida ayol kishi ko'rinyapti-yu. Ha, yo'q, yaxshilab qarang, uylanmagan ukam. Ayol kishi ko'rinyapti, shar'iy nikoh bilan ukam uylanmagan. Lekin ayol o'zbek. O'zbekistonlik ayol. Chetilla emas, o'zbekistonlik ayol. Uylangan, birga yuribdi. 6000 dollar pulini ham ukam olgan ekan. Ukam olgan ekan pulni. Ukam olgan ekan, ukam olib chiqib ketgan ekan. Bu ayolga sarflayapti ukam, oldida ishlatib yuribdi, yeyapti, ichyapti, o'ynayapti, kulib yuribdi. Hali beri ukam bayga kelmaydi O'zbekistonga, qaytmaydi. Qaytsa ham mana shu ayolni olib keladi. Lekin qo'rqyapti, onani, dadani oldiga kelgani, ota-onasini oldiga kelgani qo'rqyapti bu bola. Lekin hali beri kelmaydi, bir kun keladi unga, bir kun keladi. Shu ayol bilan keladi. Shu ayol bilan kelib, uyinga kirib keladi shu ayol bilan. Bu bola uylangan. Xotini ham homiladorga o'xshayapti. Yo'q. Bola ko'rinyapti ko'zimga. Xotini homilador. Olib keladi. Tuylar keladi. Bitta savolda. Namoz o'qiysizmi? O'qiyman. Homiladorga o'xshayapti. Yo'q. Bola ko'rinyapti ko'zimga. Xotini homilador. Olib keladi. Tuylar keladi. Bitta savolda. Namoz o'qiysizmi? O'qiyman, 5 vaqtimiz o'qiyman. Xudodan qo'rqasizmi? Qo'rqaman. Xudoda qo'rqmaydi odam bo'lar ekanmi? Qo'rqaman Xudodan. Nima endi qo'rqsangiz?
bunaqa yolg'on gapirib, birovlarning polini ochib o'tiribsiz. Endi siz hozir 100% yolg'on gapirdingiz. Nimaga yolg'on gapirdim? Hozir agar isbotlab bersam, umuman shu polunchiligingizni tashlaysizmi? Bo'pti, men qarang, men mashinamni tikaman. Bitta mashinamni men hujjatini shuna sizning nomingizga o'tkazib beraman. Qarang, yolg'on gapirdingiz siz hozir. Men yolg'on gapirganim yo'q. Mani rasm bor hozir polochdingiz-ku. Ash polochgan rasmingiz bu o'zimning rasmim, 2 yil oldingi rasmim. Unda sal ozurroq bo'lganman. Men o'yinchoq emas, qarang, siz gapimni eshiting. Siz odamlarning oilasini buzyapsiz, mana hozir menga aytasiz, oilasini buzaman, sovutaman, uxlaman, buqlaman deyapsiz. Siz shunaq qilganingizdan bir shirindan shakar farzand bir oila buzilib ketsinmi bular? Sen o'zi hozir bizni berendi deyma, uka mana sizni bizni berendi deyma, bizni beraman dedim. O'shalar ham senga o'xshab kelib bizni bering deydi. Men uni sovutib bering deydi. Qilib bering degandakida, qilib beraman de. Ko'zingizni yaxshi ko'rmas ekan a? O'zim yaxshi ko'radim, ko'rmadim, sen ishinmi? Shu ko'zingizni yaxshi ko'rmasligi mana shu odamlarning qarg'ishini olib, Xudoning g'azabiga uchraganingizda. Bunaqa samanga bo'layotgandi, senga bo'lmaydi. Sen ishing bo'lmasin. Shundaymi? Bu yo'qol, chiqib ket xonamdan. Bor yo'q. Hech qayerga ketmaymiz. Tashlaysiz shu. Ol rasmingni, yo'qot rasmingni. Otma bu rasmni. Naqin bor. Naqin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shahrida, ana O'zbekiston nomerda mashinalarimiz to'g'ri yuklar yig'ishni boshladi. O'zbekiston 12 ta viloyatiga yuk olinaveradi, akalar. Agarda pulingiz kam bo'lsa ham olinaveradi, do'stlar. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar va Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, mana 2 yil bo'ldi. Bu firibgar, bu ifloslar bilan, bu folbinlar bilan qarshi kurashayotganligimga. Lekin afsuski 2 yildan beri hech tepadagilarda qonun chiqaradigan insonlarda hech quloqiga yetib bormas ekan. Qatiya bilmadim, ularda ham xotin-qizlari mavjud bit, folbin ma folbin yursa kerak. Lekin afsuski hozirda hayotimizga kirib kelgan, ya'ni hozirda eng O'zbekistonga trendga chiqqan folbin firibgarlarga qatnovlar hali ham davom etmoqda. Bu ajoyibi. Lekin eslaringda bo'lsa, bundan oldingi efirlarimda, ya'ni 1,5 yil oldingi efirlarimda o'zim ko'rsatib isbotlab berganimdek yigitlarimiz hali ham o'zini qidirib yuribdi. Men 1,5 yildan beri o'zimni qidiraman. Ya'ni folbinlarga borib, o'zimni suratimni ko'rsatganimda oldida turib o'zimni topib bera olmagan. Chunki o'sha folbinlarga, mashiniklarga ishonadigan insonlar o'zlarini bir suratlarini olib borib ko'rishsin. Singlim yoki opam, yo akam yo ukam deb qidirib ko'rishsin. Qani o'sha siz ishongan o'sha folbin o'sha bu rasm siz ekanligingizni topib bera oladimi yo'qmi? O'shandan bilib olsalaring bo'ladi. Lekin hech bularga qarshi chora ko'rilmadi. Bularga na qamoq bor, na jinoiy javobgarlik bor, na ma'muriy javobgarlik bor. Ishonasizlarmi yo'qmi? Meni nazarim bo'yicha folbinlar foxshalardan ham kuchliroq jamiyatga zarar tegadi. Hammalaringga iltimos qilaman, bu videomda tarqatib berishlaringni va folbinlarga ishonadigan har bitta inson bu videoni ko'rishligini so'rab qolaman. Hammaga rahmat. Kuch birlikda oramizdagi folbin firibgar ifloslarni azono bilan shaytonni chaqiradigan bu ifloslarni oramizdan yo'qotishimiz kerak. Hammaga rahmat, videoni ko'rishlaringiz mumkin.